Tinchgina ketayotgandim Livik ko'chalarida. Просто bizni sherikda otib qo'yishgandan keyin men push qilishga o'tdim. Qarasam ikki kishi ekan. Ну, ular что-то botga o'xshayapti. Yo'q, bot emas. Berklni ko'tarib olibdi. Voy jala. Sekin yana bittasi chiqib kelmoqchi bo'ldi, chiqib keldi. Sekin yana uni yopib yubordim. Ну, bot, точно, да, bot. Endi ikkinchisini kutib boshladim, chunki jonim yo'q, броня вообще yo'q, ko'rib turganlaringdek. И аптечка faqat I bint got bor. supplies. Keyin Excellent work. вообще sabrim chidamadi. To'xta dedim, buni dedim, push qilmasam bo'lmaydi. Zonagacha kutdim, chiqmayapti, umuman chiqmayapti. Men o'rtada sherigini loot ini qildim. Baribir chiqmayapti-da, ishoninglar. Endi men nima qilaman? Endi sekin push qilaman. Push qilmoqchi bo'lib otdim, yo'q. Pastda, pastda шаг kelyapti что-то. Sekingina, oppa! Mana kerak bo'lsa. Aytdim-ku, bot.